Assalomu alaykum akalar, mana jaluzi pardalarini qo'yyapmiz. Bu taraflar mana ochilish jarayonlari. Mana ichiga plise pardalarni qo'yganmiz. Ular bunday qilib tushirsangiz tushaveradi, to'xtab mana ko'tarilaveradi. Bu pliselar. Tepasidan ham ko'tarib tushiraverasiz. Bu kombomiz. Mana dike pardalarimiz bor. Xudo xolasa bu ham chiroyli chiqqan. Mana bunday qilib xolasangiz surib qo'yaverasiz chekkaga. Mana birovga xalaqit bermaydi. Xolasangiz mana shunday qilib kiygizib qo'yaverasiz. Bunday qilib burasangiz mana bekiladi. Mana qorong'ilashadi. Faqat bursangiz ochiladi shunday bo'lib, ana yorug' bo'ladi shunday. Kimga shunday pardalar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. 88lik 502 38 38. Sizlarni ham o'shadan